Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa mebel bozori. Sizlarga tanishtirib boraman. Razmeri 240 ga bo'yi 2 metr. Bu joyga pech tushadi. Narximizni 2 million 400 ming qilib beramiz. Farg'ona ichiga, доставка si ichida. Уголок imiz bor. 1 million 500 ming so'm, доставка si ichida. Ikkita taburetka 1.90 ga 1.60 размер. Bunimiz 220 ga 1.60 размер, to'rtta taburetkasi bor. Bunimizni 1 million 800 ming qilib beramiz, доставка si ichida. 240 da bu серый rangimizdan bor va мокрый, keyin ochiqroq цвет imizdan ham bor. Ko'rishlari mumkin. Ranglari ham, fasoni ham juda chiroyli. Keyin уголок imiz xuddi o'sha, rangi boshqa xolos. 1 million 900 ming so'm. Kichikroq 120 lik oshxona mebellarimiz 120 ga bu 2 metr bo'ladi. Doskalari заводской, oshxona moshinalari vakuumli. 1 million 50 mingdan 5 ta 120 bor. Xohlagan ranglarini tanlasalaring, доставка si ichida olib borib beramiz. Brusselli ko'rishlari mumkin. Bu joyga pech tushadi, kattagina g'aladoni bor. G'aladonni ham ikkichasiga bo'lib qo'yganmiz. Doskalari заводской, oshiq moshalari vakuumli. 1 million 700 mingdan Farg'ona ichiga, доставка si ichida. 240 lik oshxona mebelimiz uzunasiga 240 bo'ladi, bo'yiga 220 bo'ladi. Bu joyi pech. G'aladonlari ham kattagina. Кромка lari полный birli, глянцевый. G'aladonni ichiga ham полный alyuminiyli фольга yopishtirganmiz. Doskalari российский, orqasi PVC panel, мойка si, tepasida сушилка si bor. Bunimizni Farg'ona ichiga 3 million qilib beramiz, доставка si ichida. Qiziqqanlar bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Oshxona уголок larimiz 2 million 300 mingdan qilib beramiz. Farg'ona ichiga, доставка si ichida. To'rtta taburetkasi bor, 2,5 ga 1.60. Мочалка si ham 10 li. Ko'rishlari mumkin. Xohlagan ranglarida, xohlagan fasonlarida qilib beramiz.